Aka, assalomu alaykum. Tashqarida quyosh ko'zimizni big'illatib qo'yapti. Bunaqada esmeralda bo'lib qolamiz. Bitta ochkingizdan bering, aka. O'rtoq, menga ham bitta olib ber. Saloh, o'zi ichayotgan suvingdan meni pulimni ichyapsan. Sal erkak bo'lib oldingda bir so'm olib yurgin. Olib beraver o'rtoq, keyin kartadan tashlab beraman. O'zing ham past, bo'ying ham past. Aka, necha pul bo'ldi? 300 ming. 300 ming? Mana aka, 300 ming. Rozi bo'ling. Saloh, nima qilyapsan? Ha? Bu pulni ustiga manaqasi yotib olsang ham tayinda ko'rinib turibdi-yu. O'rtoq, men o'zi oyog'im tagiga tushib ketib qoldi. Men bosganim yo'q. Oyog'im ishlamayapti, ololmayapman. Yur, oldimga tush, oshna bo'lmay ulgur. Kalta. Seni kalta do'sting. Oshna, menga qani, menga ham omadingmi deb talashasan-u mana. Bo'yingga mos 0.3 dan oldim. Men pakana. Voy. Namuncha katta bu? Nima bilan ichaman, turbichkasi qani? Voy, yeb to'ymagan yalab ham to'ymaydi. Mana turbichkasini. Hali bo'lmasa oldik. Durbin qilaman tugagandan keyin. Qornim to'ydi o'rtoq. Endi bitta-bitta kontra bosamiz. Bo'laqa. Annemga mana tishda kavak bor, davolataman u. Ho'ba. Nima menga qarab tishingni ko'ylaysan? Sani og'zingda kova emas, manimcha g'or bor. Xafa bo'lmang o'rtoq, o'zing вообще kichkina odamsan-da. Yaxshiyam deb chuchkurmabman. Bo'lmasa uchib ketar ekansan shamolida. Ana Saloh, bugun sinfdoshlar bilan o'tirish bor ekan. O'shanga yozda sasib bormasdan qizlar ham bo'ladi. Shirin bo'lib boramiz. Hop, hop, ana. O'rtoq, menga ham sep, men ham sasib yurmay. Ha, menga farq yo'q. Birato'la atirga cho'miltirib qo'ydim. Endi bir umr sasimaysan, akana. Kulikitakatin, kulikitakatin.